Assalomu alaykum, ushbu kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni chekish va o'pka infeksiyasi haqidagi ma'lumotlar bilan tanishtiraman. Chekish natijasida kelib chiqadigan kasallik o'pka infeksiyasi bo'lib, bugungi kunda ko'p tarqalgan. Ma'lumotlarga ko'ra, voyaga yetmagan amerikaliklarning yarimi infeksiyaga chalingan. Bu kasallik shundan iboratki, nikotin va boshqa tamaki zaharlari o'pkadagi mitti havo qopchalariga borib, ularning devorlarini yupqalashtiradi va buzib tashlaydi. Shu sababli qon zaharli gazni chiqazib, kislorod ola olmay qoladi. U kislorod yetishmasligidan esa halok bo'ladi. Infeksiyoma birdaniga o'ldirmaydi. U chekuvchiga sezdirmagan holda kirib oladi. Boshlanishida asosan ertalab qisqa-qisqa yo'tallar bilan boshlanadi. Keyinchalik yo'tal uni kechayu kunduz qiyin ahvolga soladi. Sekin-asta esa o'pkani yemira boshlaydi. Kasalning ahvoli kundan-kun yomonlashadi. Oddiy havodan nafas ololmay, kislorod to'ldirilgan qopchadan foydalaniladi. Nafas olish bizning hayotimiz. Bizga ma'lumki, suvsiz bir necha kun, ovqatsiz bir hafta yashashimiz mumkin. Lekin nafas olmay bir daqiqa ham yashay olmaymiz. Havo hayotimizning asosiy qismi, kislorod esa tabiatning buyuk tozalovchi kuchidir. Yashash uchun yurakka doim kislorod kerak. Tamaki chekish sizni sindiradi. Organizmning kislorod iste'moliga qarshilik ko'rsatuvchi har qanday kasallik yurak kasalligiga olib keladi. Undan esa o'pkaga va butun organizmlarga o'tadi. Tamaki C vitaminini ta'sirini ham kesib tashlaydi. Kanadalik mutaxassislarning fikricha, bitta sigaretani chekish bitta apelsindagi mavjud barcha vitaminlarni yo'qotish bilan barobardir. Bir kunda bir qutti sigareta chekadigan kishi kamida 20 ta apelsin yesagina organizmning C vitaminiga bo'lgan ehtiyojini to'ldira oladi. Shuningdek, havoning ifloslanishi va ozuqalarning kimyoviy konservantlar bilan to'lib toshishi ham vitamin zaxirasini kamaytirib yuboradi. Shunday ekan, siz ham shu bugundan boshlab chekishni tashlang. Ko'pgina chekuvchilarda zararli odat shakllanib qoladi. Ular men chekishni mutlaqo tashlay olmayman deyishadi. Bularning bari bekor gap. Sizning tanangizni kim boshqaradi? Tamakimi yoki o'zingizmi? Tanaga aql bosh bo'ladi. Inson aqlga bo'ysunib, uning buyruqlarini ado etmog'i lozim. Albatta, tamaki chekishni tashlayotgan har bir inson bir necha kun qiynaladi. Organizm nikotinni talab qiladi. Bu mashaqqatlarni bartaraf etish uchun insonda iroda mavjud. Chekib o'z hayotingizga zomin bo'lmang, salomat bo'ling.